Assalomu alaykum YouTube kanali a'zolari. Bizga PlayStation 3 dastavka yetib keldi bizga. Buni hozir raspakovka qilamiz. Video yoqqan bo'lsa like bosing, podpiska tugmasini bosib qo'ying, do'stlar ulashing. Qani biz ketdik. Demek ketdik. Birinchi o'yin Watch Dogs. Полностью на русском языке. Полностью. Keyingisi Sildoy Need for Speed Rivals. Ruscha deb paketda yozilgan. Ochilmagan disk. Keyingisi Rayman Legends bilan Rayman Origins. Полностью на русском языке. Keyingi o'yinimizda MotorStorm. Zo'r apokalips so'ngis. FIFA 13. Rayman Legends alohida bittalik o'yin ekan. Need for Speed Rivals ruscha polni. Star Wars The Force Awakens. Lego Modernation Racers. Assassin's Creed Черный Flag. Qora bayroq. Far Cry 4. Ajoyib o'yin. Bizda yana bir Sildoy Skyrim. The Elder Scrolls 5-часть. Навстречу помимо. Тачки 3. Машинаlar Türkçe Volga'ya gideceğiz. На русском языке. Властелин колец. Lego variantlarga. Va bizda demak oxirgi diskimiz bu Assassin's Creed Izgoy. Endi joystick o'tamiz demak ikkita yangi joystick. Qanaqa kalta kabel. Çok kabel. 105 nur va yana 100.000 şnurcha desem bo'ladi. Hop, PlayStation 3 Super Slim. Demek. Baş komplekt. Kanal a'zolari bo'lmasangiz agar kanalga a'zo bo'lib qo'ying. Yangiliklar bo'lsa bemalol mana shu kanaldan qiynalmasdan xabardor bo'lib turasiz. Xo'p, lichkamizga kommentariya yozing agar Telegram lichka mana bunda har doimgidek xizmatingizda bo'ldik. Video yoqqan bo'lsa like bosing, do'stlarga ulashing, podpiska bo'lib qo'ying. Bizda hozircha shular, keyingi videoda ko'rishguncha, paka.